Fahide Han. Ne? Kapasız. Kanı? Olinki. Olin. Bu siz için. Kuddu sizge okşagen şırın. Kanı? Olinki. Bey. Biraz mı? Şahide Han. Bana şu güzellik, bana şu latafat, bana şu husun sizini bir umur terk etmesin. Biraz mı? Bir şair yigit uzunu sevgilisine şimdi mektup yollaptı. Canginam, istesen oyga uçayım o. İti geçmey su geçeyim o. Şartını ait. Vaslinge yetiş için her kanday tosklarını yengi butişge tayyorman. Yakşamba günü yağmur yağmasa, albatta huzur yiğinde böyle ben. Karay, o şey yiğitli karay, doğu yürekliğini. Şunca narsalardan geçerken o, lakin yakşamba günü yağmur yağsa, bor olmasa geldi. Lakin sizge gat tapı bu muydu? Lakin, lasma Şahide Han, ben ançadan beri sizge bir soğukhanı mülcellep yürüm ben. Lakin, bana bugün mağrudu kep kaldı. Şunun için kuzinizni yumasız ve parmağınızni uzatasız. Gelin. Parmağınız. Ay yaşay. Ana. Açın kuzinizi. Nima buyurtma qilasiz? Sen, siz barıp dururayım, ben uzun sizinle çakırıp olamayın. Hop olayım. Assalamu aleyküm. Ana günem. Davran. Sayidovich. Davran Sayidovich. Selamat olsun. Yaşımızsız. Kurganda cüzeyen bahayette kursam ben. Karaca o vakti de geldiniz de. Min var uzur, min... Hakim bu canımda işim var. Tohtay. Ukecan, düşünmedim. Siz sal toyup gittiniz Ukecan. Bu kişi Hakim bu emas, Şahide Hanlar. Şahide Han. Şahide meni kızım. Hakim bu meni kaynanam boladılar. Ona canım. Min var uzun, hazır bir dakika. Ay can, ne bağda uyunu kaliti sizde yok mu? Min kayırdı da uzun ülkeni şurup kaldırım ben. Tohtay. Hakim'a... Hakim'a bu can. Mene kaynağı. Şahid. Şahide mene kızım. Şahide size kızı. Düşünmedim. Hakim'a han. Demek... Şu vakit geçen mene alda bir yürgen eken sizde. Şimdi yüreğimde az yine ılıklık yürüp... Sizge nispeten mihnim atkanıt. Böyle siz... Düşünmedim. Mayli. Bahtli bo'ling. Shoshmang. Yaramas. Qurib ketgan. Nima qilib yursam bu yerda? Sen nafaqat meni qizimi, balki meni ham hayotimni barbod qilding. Axir necha yildan beri kutgan edim. Yaramas. Assalomu alaykum opa. Salom. Ha. Sizga Shohida kerakmi? A? Shohida mana bu uyda yashaydi. Uzr opajon. Hakima xonimmisiz? Ha? Tinchlikmi? Menga ozroq noqulay bo'lyapti-da. Davron og'aynim bu uzukka juda ko'p pul sarflagan. Yaramasi. Mana matohis. Menga nima achchiq qilasan? Menda nima ayb?
Dede, dede, bir yerden makli yapsız. Dedem ne var ne tu, ne olgen bulsalar gerek. Yok. Fakat bularımda halakit vermesli üçün şey diyordum ben. Ahir miyim tümde? Bilemez, tümde hurrak atasız. Şeylerim bilesenler mi? Dede, ahir bunu bütün tümdegiler bilesedik. Dede, yine bu yerde neç gün kalmakçısız? Bir hafta mı, iki hafta mı? Hazır 10 dakika. Bu 10 dakika bu hanenin gibi ortaları ben hazır uzun baraman. Bana verilerin. Kızlar. Men oylab boldum. İkingizden biringiz bu ingizni xonasiga ko'chib o'tishingiz kerak. Sojida. Mayli, men roziman. Lekin bu jonimizga qiyin bo'lib qoladi-da. Ularning yoshlari bilan ko'rinishlari meni oldimda xijolat bo'lib qoladi. Mayli, mayli. Xolida. Dadajon, bilasizmi? Men jonim bilan ko'chib o'tardim-ku. Lekin musiqa eshitib bu jonimni uxlashlarga xalaqit qilaman-da. Halaqit qilmaysan. Dadajon, men sizga so'z beraman, halaqit beraman. Yo'q, yo'q, halaqit bermaysan. Xullas kalam, qizlar. Ikkingizdan biringiz bu uyingizni xonasiga ko'chib o'tishingiz shart. Ajoyib yangiliklar. Voy, kechirasizlar, halaqit bermadimmi? Yo'q, yo'q, qizlar bilan don ziki o'ynayotgan edik. Kim qoladi-yu, kim boshqa xonaga ko'chib o'tadi? Ha. Qizlar, maktabga ketadigan vaqtingiz bo'ldi. Tez. Dada. Tez, tez. Qolganini keyin gaplashamiz. Tez chiqinglar. Usmon aka, qo'limga gazeta tushi bilan ish qidirdim. Mana bu yerga yozib qo'yibdi mana psixologlarni ishga. Dilaram. Bu gazetani men hamma varaqini o'qib bo'lganman. Turkiyaga ishga taklif qilishyaptimi? 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan chiroyli, bo'yi baland model qizlarni taklif qilishyaptim. Yuqori maosh to'lash uchun. Qanday ishligini bilasizmi? Ha, Usmon aka, axir mana bu yerga yozib qo'yibdi-ku, eng ko'p maosh to'lanadigan ish deb. Endi yaxshilab meni eshiting. Model qizlarimiz Turkiyaga borganlaridan so'ng ularni pasportlarini olib qo'yishadi. Va keyin ularni noqonuniy ishlashga majbur qilishadimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Qanaqa odamlar bora? Chilangar, suvoqchi, sartarosh, enaga. Uy, kompyuterni biladigan kotiba qiz kerak ekan. Dilaram, kompyuter sohasida ma'lumotingiz bormi o'zi? Usmon aka, o'rtacha. Unda muammo yo'q. Mana Shohida qizim sizga yordam beradi. To'g'rimi Shohida? Haliroq dada, haliroq. Binoni qayta quramiz. Nima? Bu maktab inshosimi? Yo'q. Yaqin 20 yillik bo'ladigan ishlarimizni rejasi. 2040 yilgacha sizlarni hammasini ish bilan ta'minlab qo'yibsan-ku, qizim. Siz ish qidiryapsizmi? Shuni harakatidaman. Men sizga yordam beraman. Rostdanmi? Sizga rezyume to'playmiz. Anketa to'ldiramizmi? Qani qidirchi? To'ldirchi. Dilaram,
30 yoshda oliy ma'lumotli. Siz nimani tamomlagansiz? Alisher Navoiy nomidagi Til va adabiyot instituti. Tarix fakultetini tamomlaganman. 3 yil o'tgandan keyin turmush o'rtog'im Begizot akani uchratganman. Ularga turmushga chiqqanman. Institutni bitirib, diplom olganman. Qanaqa diplom? Qizil diplom. Chunali tajribangiz. Nima? Mukofotlaringiz qancha? Mukofotlarim ham bor. Toshkent go'zali. Go'zali 2010. Bo'ldi, rezyume uchun yetadi. Lekin surat bo'lsa, juda ham yaxshi bo'lar edi. Toshkent go'zali qarab ko'r bo'lish kerak ichida. 2010. Hozir. Hozir chiqadi. Usmon aka, haligi bilasizmi? O'sha paytda sovrin olganimda raqiblarim meni ko'ra olmasdan shunaqa Photoshop qilib qo'yishgan. Men sizni tushunib turibman. Tushunib turibman. Obbo! Halam yotibsizlarmi qizlar? Nima qilyapsizlar o'zi? Xolidani joyini Dilorom opaga berib qo'yishingizdan qo'rqib turmayapti. Tushunali. Xo'sh, senchi? Buvimnikiga ketaman deb biroz dam olmoqchi edi. Qo'ysinglar-chi qizlar. Aqlli qiz bo'lib joyini bo'shatib beringlar. Men aqlliroqman. Mayli, sen bora qol, chunki buvim bilan juda ham yaxshi chiqishasan. Nimaga ekan, nima sababdan? Chunki yoshingiz ham teng, ko'rishingiz ham bir xil. Seni ham buvim jon deb kutib oladilar. Voy voy voy. Voy voy voy, holing voy. Kechirasizlar qizlar. Haliga. Sojida? Sen menga o'rningni bo'shatib berar ekansan. Usmon aka Sojida senga o'rnini bo'shatib beradi dedilar. Yes. Agar Sojida sen xohlamasang. Yo'q, yo'q, yo'q. Sojida albatta xohlaydi, chunki bu taklifni dadamga o'zi aytdi. To'g'rimi Sojida? Qani, buvimnikiga. Rahmat Sojida. Ha, albatta. Men dadamning oldilariga ketdim. Yaxshi bor. Keling. Xush kelibsiz. Rahmat. Yigitlar, men sizlar bilanman. Men sizlar bilanman. Hushyor o'ynaymiz, hushyor, yaxshi. Diqqat. Chapga, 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 chapga. Chapga deyapman. To'p chapga uzar, chapga. Yaxshi, yaxshi, ehtiyot bo'l, ehtiyot. Aldingiz. To'xtat bo'l, to'xtat, to'xtat, qopqonni to'xtat. Oyog'ini ichki tomoni bilan to'xtat. Yaxshi, ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'lamiz. Tur bo'lamiz. Podkat, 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 podkat. Oyog'iga shangay tep bo'ldi to'xtaydi o'za. Ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Ko'kragini to'xtat, yaxshi. Hakamga ehtiyot bo'l, hakamni poylama. Yaxshi, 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 yaxshi. Orqaga qayt, orqaga, orqaga, orqaga qayt. Ortaya kayt, kayt, kayakı tepeyapsan, ortaya kaydı gannakya, ortaya kaytadı. Oyağıdı tohtatadı, kaptuğunu aşırıdı. Şiki kaldıracağım bir barış gidiyor. Şiki kaldıracağım bir barış gidiyor. Burçak tepe, yiğitler, hışar kaynayımız. Hışar kaynayımız, hışar kaynayımız. Dikkat. Dikkat. Ha? Ha? Ha, kelle bana! Gol! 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 Gol!
Dede, nima qilsangiz qiling. Lekin men o'z kravatimni hech kimga bermayman. Ber. Ber. Ber, ber zat. Axir dede. Ay, yo'q, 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 yo'q. Ixtiyor bor, orqaga, orqaga qayt, qayt, qayt. Sojida, bu nima qilgani? Mayli dede, men sizni hamma aytganlaringizni so'zsiz bajaraman, lekin bularnikiga bormayman. Nima uchun? Dilara opa bilan qolishga ruxsat bering. Mayli, darslarga ham o'z vaqtida boraman. 8 dan keyin ham ko'chaga chiqmaslikka va'da beraman. Yaxshi, bo'lmasam Xolida bu usul kechiqib yotsin. Xo'sh, xo'sh, xo'sh yigitlar. Ayollarning makri nimalarga qodir ekanligiga yana bir bor amin bo'ldim. Bilamiz. Ehtiyot bo'lamiz. Top, top, bosh bilan o'ynaymiz, bosh bilan o'ynaymiz. Endi bo'lamiz. Markaz, markaz! Oshar! Yana! Nimalar qilyapsan? Sochidan narsalarini yig'ishtiryapman. Unga yordam bermoqchi edim. Ke, o'zim senga joylashtirishga yordam beraman. Hammasini sig'dirish kerak. Sig'adi. Voy. Alo? Ha, men rezyumemni qoldirgandim. Ma'lumotimmi? Ha, oliy. O'qituvchiman. Nima? Ha, farzandingiz necha yosh? 30 yosh? Voy, kechirasiz. Menga umuman to'g'ri kelmas ekan. Amir? Tanishganimdan juda ham xursandman. Xo'p, xayr. Nimadir yetishmayapti. Mana. Oppa. Nimalar qilyapsan? Meni narsalarimni joyiga qo'y. Bu yerda seni buyruq berishing to'g'ri kelmaydi, chunki endi bu yerda yashamaysan. Xo'p, mayli, seni ko'p kuttirmayman. Tabriklashing mumkin. Men dadam bilan gaplashdim. Buvimnikiga men emas, sen ketasan. Nima? O'tira olmang. Xursand bo'lganda Xolida shunaqa baqirib yuboradi. Minnatdorchilik shart emas. Noram opa, kiyimlaringiz keldi. Yuklarim keldimi? Voy, kiyimlarim. Usmon aka, ha, mana buni oshxonaga joylashtirsak bo'ladi. Usmon aka, xijolatdaman. Haligi sizni buyumlarim bilan bezovta qilib qo'ydim-a? Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasini amallab joylashtiramiz. Siz xijolat bo'lmang. Yordam kerak emasmi? Yo'q, yo'q. Bo'l, bo'l, ne xijolat. Ehtiyot bo'ling. Hop, hop. Sekin, sekin. Voy, bu. Bular meni biografiyam. Ha, mana bu ko'ylakni. Bekzod akam meni Venetsiyaga o'zlari bilan olib ketmasdan tashlab ketganlarida butikdan sotib olganman. Versace. Biografiyangiz juda ham boy ekan. Tashakkur. Ha, mana bundagi koftani oyim bilan urushib qolganimda olganman. Qolganlarni erimga tegmasimdan oldin. Qisqasi bo'ldi. Bularni hech qaysi kerak emas. Hammasini olib chiqib tashlaymiz. Bo'ldi. Kechirasizlar, qizlar. Meni qulog'imga eshitildimi yoki bu shunchaki gapmi? Usmon aka, Bekzod akammi bo'ldi. Hayotimdan o'chirib tashladim. Kerak emas. Mabodo sizga
Yardım gerekmez mi? Kıynap koymadın mı? Yok yok yok. Bir hıcalat. Bir hıcalat. Bu kıyımlarını giyip mahallenin en aldı bulmuşlardan bularken sende. Kızlar, eğer kim gelir numadır kereyi bulsa, bir malal alışıngiz mümkün. Yok, menge bu kıyımlar gerekemez. Bular gıcım bolib yotibdi. Bularını dazmollash gerek. Malama men olsam. Bir malal asalim, canım bilen. Hakla genin alışın mümkün. Menge hamas yoktu. Dede, men narsalarını joyga koyayım. Bularını qayerga sig'dirmoqchisan? Dede, tashlab yuboring. Bularını... Ha, bularını hamasi buvimnikiga sig'adi. Dede, men narsalarim buvimnikida turadi. Yok, endi men buvimnikida turaman. Dede, bu narsalar bizga kerak emas. Tashlab yuboring. Birinchi bo'lib meni buvimnikiga ko'chirishmoqchi edi. Sen o'zing qovun tushirib qo'yding-ku. Qarajim! Bo'linglar. Xo'sh. Demak, Sojida, sen buvinikiga ko'chib o'tasan. Rahmat, dede. Arzimaydi. Dede, meni narsalarimni buvinikiga ko'chirib bering. Bularni hammasidan buvimni xabari bormi? Yo'q, bular dorixonaga ketganlar. Unda hoziroq qo'ng'iroq qilganda yurak og'rishiga qarshi dori ham olsinlar. Tezroq ayt. Bo'la qol. Men bularni maktabga kiysam bormi? Hamma hasaddan yonib qo'yadi. Bu hech narsa emas. Hozir men senga buni ko'rsataman. Hey, nima qilyapsan? Qo'y men narsalarimni joyiga. Bu senga loyiq kelmas edi. Shu uchun o'zim kiyaman. Hey. Bu yerda nimalar bo'lyapti, a? Nima bo'lyapti o'zi? Nima gap? Nima bo'lyapti? Bu jon, men sizga hammasini hozir tushuntirib beraman. Bu tushlaringiz tush xolos. Bu jon hammasini tushuntirib beraman. Açır. Halin gelin eşiğini açın bir var. Nimaga Soji demez men? Çünkü Soji de bu iki de şey yaptı. Ahmoqlarni ham topishibdi-ku. Yo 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 yok. Men buna hangi tatsızlıklarga chidolmayman. Dadang kan chaqir, chaqir dadangni. Dada. Hoş geldin. Öyle be. Menga qarang, kiyov. Men buna hangi ortiqcha tatsızlıklarga chidolmayman. Hoziroq, hoziroq uyimga kelib qarang. Sojida meni uyimni rasvosini chiqarib tashlabdi. Bildingizmi? Hoziroq, hoziroq uni lash-lishlarini olib, o'zingizni uyga ko'chirib chiqing. Bildingizmi? O'rniga Xolida meniki ko'chib o'tsin. Bu jon, siz hali Sojidani yaxshi bilmaysiz. U juda ham aqlli, tartibli qiz. U bilan bir kun yashab ko'ring, albatta bilib olasiz. O'chir. O'chir. Agar oxirgi gapim Sojida menikida turadigan bo'lsa, men sizni uyga ko'chib chiqaman. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Yo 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 yo. Hozir ko'rsatib. Shart emas. Xolida hozir darhol sizga ko'chib o'tadi, oyijon. Oyijon, oyijon, unday qilmang. Sojida, bilib qo'y, bundan keyin meni uyimda turmaysan. Tushundingmi? Hali o'xtat.
Rahmat buvijon. Rolingizni zo'r o'ynadingiz. Endi xotirib qo'yamiz. Yo'q. Ha? Qayerda? Mayli. Kelishganimizdek. Mana. Bu buncha chiroyli ekan. Buncha go'zal. Yaxshimi? Yaxshi. Rahmat. Mayli. Yaxshi bo'lsin. Xayr. Buyur seni. Ana, endi ertaga buni kafega kiyib borib, bir kuydirmasanmi? Turgan joyda qotib qolsin. Alo? Ha, menman. Ish bo'yicha qo'ng'iroq qilyapsizmi? Oy, albatta. Xuddi hech qayerga ko'chib ketmagandekman. Xolidajon, sen ko'chib ketyapsanmi? Afsus. Hech qisi yo'q Sojida. Bobur ham bir paytlar sendek xoyillarni deb o'z yurtini tashlab ketishga majbur bo'lgan. Hindistonga ko'chib ketgan. Bora qol, bora qol. Sensiz yurtimiz toza havodan nafas olsin. Nima bo'ldi? Zo'r yangilik. O'lchami katta, ko'ylak buyurtma qildingizmi? Yo'q, yo'q. Zo'r ish topdim. Qanaqa ish ekan? Bilasanmi, uyda o'tirib yaxshigina daromad topadigan ish. Hozir uyga menejer keladi. Anchadan beri uni kutayotgandim. O'z oyoqlari bilan uyga tashrif buyuradi. U bilan kelishib gaplashib olishim kerak. Zo'r-ku? Qalay, ko'rinishim yaxshimi? Zo'r. Gap yo'q. Voy. Marhamat, keling. Sizni anchadan beri kutayotgandim. Rahmat. Kechirasiz. Uyimizda biroz tartibsizlik. Ha, yo'q, hech qisi yo'q. Ammo qoyil qolmasdan ham iloj yo'q. Ha. Aytgandek, siz menga uyda o'tirib yaxshigina pul topadigan ish to'g'risida gapirayotgandingiz. Haligi kino axborot xizmati haqida. Siz shunchaki ketayotgan kinolar haqida ma'lumot berib turasiz. Agar bu ish sizga ma'qul bo'lsa, albatta. Albatta ma'qul, ma'qul. Unday bo'lsa, vaqt o'tkazib nima qilamiz? Telefoningizni bering. Hozir siz raqamingizga peradressatsiya qilib qo'yaman. Hozir. Ana shunday. Ana. Bo'ldi. Siz hozirni o'zida yo'q, ishga kirishingiz mumkin. Voy, rostdanmi? Albatta. Mana bu sizga yordam beradi. Bu orqali siz foydalanishingiz mumkin ishdan. Meni ishlarim ko'p edi, bora qolay. Ishlarim ko'p edi. Xayr. Yaxshi boring. Xo'p. Voy, ha, aytgandek, to'xtang, to'xtang. Siz menga chipta berishingiz kerak edi. Voy, dada! Uyimizga o'g'ri tushdi! Voy! Qizlar, boshqa xonalarni ham tekshiringlar! Voy! Kızlar! Sizler ham xonangizda qarab ko'ring, hech xonangiz yo'qolmabdimi? Meniki joyda, meniki ham, meniki ham. Meni ham joyda. Meni uyuqchamni yaralashdi. Buni
kerak. Bekordan bizga soxta chiptalar bermaydi-ku. Hammamiz borishimizni bilgan. O'sha odam o'z ishining ustasi ekan. U Dilora opani eng qimmatbaho ko'ylaklarini uxlatib ketibdi. Meni kechiringlar. Hammasiga men aybdorman. Meni ishga joylashtirib qo'yadi deb xom xayol qilgan ekanman. Endi meni ishga olishi bitdi. Dilaram, xavotirlanmang. Biz sizga yangi ko'ylak olib beramiz. Shunga o'xshashroqini demoqchiman. Ijobiy daqiqalarni topib bo'ladi. Albatta, endi bundan buyog'iga korobka ko'tarib u yoqdan bu yoqqa yurmaysizlar. Shirinsini ayting.